Assalomu alaykum do'stlar. Masalalar yechishni davom ettiramiz. Bugun quyidagicha tenglamalar sistemasini ko'rib chiqamiz. Bu ham biroz murakkabroq tenglamalar sistemasi hisoblanadi. Testlarda kelib qolishi mumkin. Kichik sinflar uchun yozmishlarda ham viloyat olimpiadalarida tushib qolishi mumkin. Xo'p. Bu yerda hozir uchala tenglimiz ham simmetrik turibdi. Hozir buni bir-biridan ayirib biror qonuniyatlar topib yetsak ham bo'ladi. Lekin buni osonroq yo'li bor. Bu yerda masalan birinchi va ikkinchi hadni x'ni chiqarsak y plus 1 bo'lib qoladi. Va bu yoqda bizga yana y plus 1 yetishmayapti. Ya'ni ko'paytiruvchilarga ajratishimiz uchun birinchi tenglikni. Shuning uchun birinchi tenglikni ikkala tomoniga 1 ni qo'shib yuboramiz. Demak, quyidagiga ega bo'lamiz. X plus x y plus y plus 1 81 bo'lib qoldi. Endi bu yoqdan x ni qayoqdan tashqariga chiqaramiz. X ko'paytirilgan, hop, y plus 1 plus y plus 1 teng 81 bo'ldi. Hop, endi y plus 1 ni qayoqdan tashqariga chiqarsak, y plus 1 ko'paytirilgan x plus 1 81 bo'lib qoldi. Xuddi shunday, mana bu ikkala qolgan ikkita tenglikni ham buni birinchi tenglik, buni ikkinchi tenglik, uchinchi tenglik deb olsak, qolgan ikkinchi va uchinchi tengliklarni ham xuddi shunday ko'paytiruvchilarga ajratishimiz mumkin. Bu holda bizning sistemamiz quyidagi ko'rinishga keladi. Hop, birinchi tengligimiz x plus 1 81, keyingisi y plus 1 ko'paytirilgan z plus 1 barobar 81 va oxirgi tengligimiz z plus 1 81. Endi mana bu birinchi va ikkinchi tengliklarni ko'paytirib uchinchi tenglikka bo'lamiz. Ya'ni mana bu ifodadan topamiz. 1 ko'paytirilgan, ikkinchi tenglik ko'paytirilgan, chap tomonlarda nima bo'ladi? X plus 1 ko'paytirilgan, plus 1 taqsim z plus 1 ko'paytirilgan x plus 1. Bu yerda hozir z plus 1 x plus 1lar qisqarib ketadi va bizda y plus 1 ni kvadrati qoladi. Demak, y plus 1 ni kvadrati tomonlarida 81 ko'paytirilgan 81 barobar, bu yerda ham qisqarib 81 qoladi. Demak, y plus 1 ning kvadrati 81 ekan. Endi bu yoqdan ikkita yechim chiqadi. Y plus 1 barobar plus minus 9. Demak, y barobar 8 yoki y barobar minus 10. Hop, endi buni birorta tenglikka olib kelib, masalan birinchi tenglikka bu yoqqa olib kelib y plus 1 ni o'rniga 9 qo'yadigan bo'lsa, x plus 1imiz ham 9 chiqadi, minus 9 qo'yadigan bo'lsak x plus 1imiz ham minus 9 chiqadi. Ya'ni x plus 1imiz yoki minus 9 ga teng. Xuddi shunday ikkinchi tenglikka olib keladigan bo'lsak ham z plus 1imiz 9 yoki minus 9 chiqadi. Xullas, bizda uchala yechim ham bir xil bo'lyapti. Demak, ikkita yechim chiqdi umumiy. Demak, 8 va minus 10 degan yechimlarimiz chiqdi.